Дорогие соотечественники, поздравляем вас с 31-й годовщиной нашей независимости. День независимости, олицетворяющий наше достоинство, честь и национальную государственность, является важным праздником для каждого гражданина. Искренне поздравляем вас с этим значимым праздником, объединяющим многонациональный народ Узбекистана. Желаем вам крепкого здоровья, счастья и семейного благополучия. И просим вас неукоснительно соблюдать правила дорожного движения. We congratulate all the people of our country on the 31st anniversary of our independence. Independence gave us strength, confidence and pride. We, the youth of independence, are ready to sacrifice our lives for the prosperity and peace of our country. Dear citizens, follow the traffic rules. Let our independence live forever. Qadrli va muhtaram vatandoshlar, siz azizlarni O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 31 yillik bayrami bilan Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari samimiy muborakbod etadi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, sizlardan yo'l harakati qoidalariga amal qilishingizni, harakatlanish madaniyatiga rioya etishingizni so'raymiz. Tinchlik, xotirjamlik, fayzu baraka O'zbekistonimizni hech ham tark etmasin. Erishayotgan yutuqlarimiz bardavom, turmushimiz farovon, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin.